Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Okukalar, hammanglar yaxshimisizlar? Charchamayapsizlarmi? Tuzumisizlar? Xonadoningizda tinchmi? Xullas, men bir haftadan beri gradusim shu 38, 38 o'chma shunaqa edi. Ancha qiynaldim lekin. 5-6 kun mana shunaqa bo'lgan bo'lsam, oxiri tuzalmay, keyin majburlashdi kapelnitsa olishga. Kapelnitsa oldim. Kapelnitsa oldim, o'pkamga berib yubordi. O'pkanga beruvdi, 2 kun kapelnitsa oldim, o'pkam bo'g'ilib qoldi. Mana shu yotalimni endi ko'rsanglar, faqat yotalaman. O'pkada zo'rg'a nafas olyapman. Mana alhamdulillah, bugundan mana yuguryapman, Xudoga shukr, alhamdulillah. Buni yo'li juda oson ekan. Biz bilmas ekanmiz faqat. Tuzalishi yo'li oddiy, o'zlarini qo'chqorni dumbasini olib, eritib, dizzasini olgandan keyin oshga qilamiz-ku. Dizzani olib, yog'iga chesnoy solinar ekan. Yarim litrga 2 ta chesnoy solib, chesnoyni qip-qizil qilib, tillarang qilib qovurib oldim. Bo'ldi, o'shani olgandan keyin uni bonkaga solib sovutib qo'ydim. Har bir sut qaynatib ichganimda, shu sutga 1 ta katta qoshiqda o'shani soldim. Mana kecha ahvolim juda og'ir edi. Ertalab vohli shu ish qildim. Ertalab pozda yaxshi bo'lib qoldim, lekin yotmadim o'ranib. Obedkisida 1 ta o'ranib yotdim, shu yana 1 ta kosani ichib shu yog'ni solib. O'shandan keyin polni qo'yib yubordi. Mana shu o'pkalarim hammasi mana og'izlarim ochilib ketdi alhamdulillah. Hech qanaqa ismi yo'q. Xudoga shukr, mana yaxshiman. O'shaning uchun nabodo oringlarda agar bitta yanda qarindosh urma shunaqa bo'lsa, mana shuni qilinglar. Juda foydasi katta ekan bu. Dorilar dam ekan buni oldi dedi. Dori ichki mana og'aylarim 400 mingdan pul to'lab, baysiz yotganlarni eshitaman xirillab. Mani yotalib 400 mingdan to'lab lichayni olishayotgan ekan. Mana oke suti bilan qo'y yog'i, mana shu chesnoy bilan mana alhamdulillah Alloh shifo berib turibdi. Sog' bo'linglar. Yaxshi narsani ulashingiz.